Verin! Verin telefonla verin! Verin telefonla! Verin telefonla! Verin telefonla! Ver telefonla! Ver! Ver telefonla! Дай мне! Bu ayollarchi avvaldan chiqib ketgan ayollar bo'lgan. Men o'zim ham borib ko'rdim o'sha Oliy sud tomonga borganda shunaqa qiynchi bo'yotganda 5 minut rasmimizni olganda men ham urib ketib qo'limni qayirib qo'limdan telefonni yulib tortib olib ichidagi narsalarni o'chirib o'zimga qarshi ish qo'zg'atib jarima solib o'sha Oliy sud raisiga aytgan edim. Rasmiy jadvalda belgilab qo'ygan paytda loqal bittadan qabul qilsa ham dedim shuncha odam yig'ilib ketmaydi dedim. Ayollarni janjali ham hammasi o'shandan kelib chiqyapti. Komillik ham qabul qilyapti, murodlik ham qabul qilyapti. I portaldagilar prosta ustidan mazax qilishyaptida bularni. Haligindagi haqoratlar mumkin emas, mumkin emas. Mana bitta ayol baqiryapti. Kecha ham keldim kirgizmading, bugun ham keldim kirgizmading deyapti. Shundan janjal chiqyapti. Nima uchun men 34-chi nomerda turibman kirgizmasa 102-chi nomerda kirib ketyapti deydi. Milisani gapi siz kecha ham keldingiz. Har yil bir yildan beri shu yerdasiz deyapti. U militsiya belgilamaydi uni. U eshikni tegida turgan militsiya uni hujjatini tekshirsin kirgiz olsin. Agar muammosini hal qiladigan bo'lsa nima qiladi u eshik tegida turib. Bu ayollar o'zini dardi bilan boryaptida. Endi bularni aybi deymizmi kamchiligimi nimadir bo'lsa qo'lida qattiq qog'oz ko'tarib chala chulta yozilgan qog'oz ko'tarib prezidentni yo'liga chiqishyapti. Keyin prezident portaliga kelishyapti. O'sha kuni kecha abishiyaga borishgan endi bechoralar nima qilsin endi ilinch qilishyaptiki bir najot qidirishyaptiki zora shu narsani prezident ko'rib bizni bir dardimizni eshitsa deganda osmondagi oy yo bergin demayapti bittasi o'sha uy joy masalasida yana bittasi o'sha uy joyini yo'l tushadi buzib tashlagandi 4 yildan beri sarson sargardon bo'lib yuribdi mana shunaqa mayda chuyda ishlardi joyda hattoki mahallani rais hal qiladigan ishlar hamdi nima uchun bularga qarshi militsiyani haligindagi kuch ishlatadigan tizimlarni chiqarib urib tepib haqoratlab o'zi arzimagan shu 5-10 ta ayol kichkinagina uchqun olovga aylanib ketishga sabab bo'lyaptida